ishon shunaqa xursandman. Sen ne xursandmassan? Men oyijonni o'ylayapman. Endi nima bo'ladi? Dada, endi xudo xolasa bolam o'g'il bo'lsa aytgan ismingizni qo'yar ekanmiz-da. Zayn, o'g'limga qo'yaman. Shunda meni o'g'lim amakisidan katta bo'ladimi? Sinfdosh bo'lishadi, bitta sinfga beramiz. Ya g'alati-yu, qo'ni-qo'shnilar, mahalladagilar eng yomon qudalaringiz nima deydi? Mana deydi. Qudam hali ham tetik ekan deydi. Dadasi, qulpini yegim kelyapti. Boshlandi. Oyijon, men internetda ko'rdim. Homilador ayollarga asabiylashish, hayajonlanish mumkin emas. Ha, yo'g'i, biz qayerdan ham bilamiz, tug'ib ko'rmagan bo'lsak, sizni ham yeringizni layla olib kelib tashaganda. O'rtoq, tabriklayman, yangilik bor ekan-ku. Ha, xudo xolasa ota bo'laman. Yo, biz seni emas, ukangga aytyapmiz. He, qo'shni? Ha, ukalik bo'layapman, bo'ldimi? Menga nima baqirasan? Xola-xol so'rayapman. Ucha quluplar qancha ekan? 500 ming aka. Dadasi, Tinchlikmi? dovchi yegim kelyapti. Nima ekan deyman? Ertalab olib kelib beraman. Hozir yegim kelyapti. Dovutcha bahorda bo'ladi-yu, keyin yarim kechasi qayerdan topaman. O'zim uchun emas, bolangiz uchun-ku. Qayerga ketasan? Dada qo'rqitib yuborishga tavba qildim. Keliningiz dovutchi yegisi kelibdi. Ha, ketdi, sho'rbatini ham olamiz. Ha, dada. Hayda. Bo'pti, o'g'lim, keling, yaxshi qolinglar-a. Dada, qayerga ketyapsizlar? Ammo ko'zingga o'lamay o'lgur, Munisani ko'p kuzatibdi, Argentinada tug'aman deyapti. Voy, bitta uyda ikkita chaqaloq birdaniga tug'ilsa ham bo'lmas ekan. Uf, oyijon, sizniki ham yupolmayaptimi? Dadasi, ushlab turing. Dadasi, Ha, mol, qo'rqitib yubording. mang. Popinjonim mening, mening. Dada, shunda ushlab turing. Yo, ushlab turolman, men ham chiqib kelaman. Hozir kelaman, hozir kelaman. Bu hammasi besohat, ey. Ha, bulbulchalaridan dang dang daradara dang dadang dadang dang daradara dang. Kelin, eringiz pampers olib kelib berdimi? O'g'il bolaga ko'p pampers kiydirib bo'lmaydi, zarar bo'ladi. Bering bu yoqqa. Oyijon, nima qilasiz uni? Musorga tashiymi? O'g'lim mana uni qara, 60 yoshda ham qo'lni qara. Vo, kufu, vo, Jekchan Van Damme. Bu degani 70-80 yoshda ham senga uka olib kelib beraman degani. Ha, kakras o'shanda mahallaga ham chiqolmay qolar ekanmiz-da. Ha, chiqib esa ukalariga qarab o'tirasan-da. Oyijon, chaqaloqlar nozik bo'lar ekan. Ularga yaxshilab e'tibor berib, hamma narsasini o'z vaqtida berish kerak ekan. Biz qayerdan ham bilardik? Bola katta qilib yurmagan bo'lsak, siz ham yeringizni qo'shni katta qilib bergan. Bolangni ovozini uncha o'tkir, qulog'imni teshib o'ray deyapti. Dada, ukam yig'layaptimi? Uy, ovozini nevarangizni ham uyg'otib yubordi. Ovozni ko'ryapsanmi o'tkirligini? Hofiz bo'ladi-da, hofiz. Adasi, to'xtang. Xo'p, Ana qolib kelib bering. nima, qanaqa? Anu boru esimga kelmayapti. Ha, uyaltirib kelin, nanaqa deyapti? Yopga ber, bo'ldi. Nima o'sha? Adajon, o'g'lingiz hamma ishlarni nima qilardi? Tasha. Ha, kash olib kelib bering. Siz bir tug'men ekan. Bolangizga yopishib qoldingiz. Ko'chada shuncha ish qolib ketyapti. Uzr, oyijon. Kelin, nima qilyapsiz? Yig'ishtiring ishingizni, kiring ichkariga, bolangiz yig'layapti. O'zi nima qilay? Dada, nevarangizni qarang, boshqacha. Ha, boshqacha. Kattalari ham boshqacha. Mana o'g'il bo'ladi. Pakito, Octagon Liga menga jang bering. O'g'lim ke. O'g'lim ke, mana o'g'il bo'ladi. Ana, ko'ryapsanmi? Bana shifo. Shirin bola